kimyoviy reaksiya tezligi 13 test Xo'p, jadval berilgan bizga t 1 va t 2 temperaturadagi tezliklar nisbati ya'ni normalum temperatura bor aytaylik ikkita temperatura t 1 bu birinchi temperatura t 2 ikkinchi temperatura Xo'p, temperatura aytaylik t 2 da yuqoriroq t 1 da pastroq yuqoriroq yani, temperaturada tezligi ham yuqori bo'ladi ya'ni v ikki bu t ikki temperaturadagi tezlik v bir bo'lsa bu t bir temperaturadagi tezlik bularni nisbati agar v ikkini v birga bo'lsam v ikki v birdan ko'ra sakkiz martaga kattaligi berilgan ya'ni kattaroq temperaturada tezligi ham kattaroq bo'ladi sakkiz martaga katta ekan reaksiyani temperatura koeffitsiyenti demak bu tezliklarni bir biriga necha marta kattaligi vangofni tenglamasi bo'yicha demak v 2 taqsim v 1 barobar demak temperatura koeffitsienti bu aytaylik alfa t 2 minus t 1 bo'lingan o'n ushbu formula bilan topiladi t 2 minus t 1 bu y deb berilgan bizga gamma esa x deb berilgan demak v bir v ikki berilgan ga teng ekanligi sakkiz barobar ni nechinchi darajasi y taqsim o'ninchi darajasi qaysi javobga to'g'ri keladi bu yerda bu tenglamani ishlab bo'lmaydi shunchaki javoblardan qo'yib ko'rib qaysi javobga to'g'ri keladi qaysiga to'g'ri kelmaydi shuni ko'rish kerak ho'p birinchidan javoblarga qaraymiz ikslarga qarab chiqamiz x, x ikni darajasida qanaqadir son bo'lishi kerak va sakkiz chiqishi kerak agar x 3 bo'lsa 3 ning hech qanaqa darajasi yo'qki demak bu 8 bo'ladi ya'ni butun emas bu yerda ko'rib turibmiz hammasi 10 ga bo'linadigan aniq sonlar chiqadi va bu yerda darajalar ham butun son bo'ladi ya'ni kasrlik son bo'lmaydi bu yerda o'sha uchun chunki javoblarga qaranglar hammalari 30, 20, ya'ni 10 ga bo'lganda yaxlit son chiqadi ho'p o'sha uchun 3 ning hech qanaqa darajasi yaxlit son bo'lgandagi darajasi sakkizga teng bo'lmaydi ikkida bor bunaqa daraja to'g'rimi uchinchi darajasi ikkini sakkiz o'sha uchun uch bor javoblarni chiqarib tashlaysizlarda ikkini ham ikki xil variant qo'lyapti o'ttiz yigirma degan yigirmani agar o'nga bo'layotgan bo'lsanglar ikkini ikkinchi darajasi bo'lib qoladi va to'rt chiqib qoladi o'sha uchun d variant xato bo'ladi uch borlar xato bo'ladi bitta to'g'ri variant s bo'ladi ya'ni x ixni joyiga 2 ni qo'ysam a y ygrkni joyiga 30 ni qo'ysam 30 ni 10 ga bo'lganimda 3 chiqadi 2 ikkini uchinchi darajasi demak 8 ga teng bo'ladi C variant bo'ladi javob